Yani ilk hedef yakaykımız. Bir dakika kaldı. Demek boşlayıversek hem bo'ladi. Men hozir ekranni ulashaman. Ekran ko'rinyaptimi? Ko'p yozaylik-da ko'rinyaptimi? Ya'ni ostki ko'rinishi ko'rinishi kerak. Widget. Ostki qanday boryapti endi? Tekshirib olib, texnik keyin o'tkazib beraman. Yo, ovoz emas bor, lekin men tamoman yo'qda. Ovoz boshqalar yapti. Xo'p, endi ham bir tekshirib ko'raylik-chi. Bugungi mavzumiz fe'llarning birlik va ko'plik shakllari mavzusi. Endi-chi, endi qanday boryapti? Endi ham uzilib qolyaptimi? Agar yaxshi eshitilayotgan va ko'rinayotgan bo'lsa, mavzuni boshladik. Qolganlarini kutmaymiz. Chunki vaqtida aytildi. Hammaga xabar berildi. Hammada daftar uchiga tayyor bo'layotgan bo'lsa, tayyor bo'lgan bo'lsa boshlaymiz. Demak, fe'llarda birlik ko'plik shakl. Avvalo biz mana bu fe'l degan narsani nima ekanligini bilib olishligimiz kerak. Demakki, yo'q, men ekranni yoqmayman, menga ko'rinishli kerak. Fe'l bu harakatni bildiruvchi. Avvalo biz o'zbek buni nima ekanligini bilishimiz harakatni bildiruvchi so'zlarga fe'l deyiladi. Masalan deylik, harakatni nima bildiradi? Yozma. Bunda harakat bor, ya'ni yozish ish harakati bor. Yoki o'qimoq. Bunda ham inson qandaydir bir ish harakatni bajaradi. Ana shunday harakatni bildirgan so'zlar o'zbek tilida ham, ingliz tilida ham fe'l deb aytiladi. O'zbekchada fe'l degani bo'lsa, buni inglizchada biz atamasi bor o'zini. Word degan atama. Xo'p, nima bo'lyapti Amirbek? Yozing-da menga. Laba eshitaman. Nima bo'layotganini hozir ayting. Ovozim boryaptimi? Ekran ko'rinayaptimi? Ya'ni aytilayotgan asosiy masala qolib, bu texnik tomonlama yetib bormayotgan bo'lmasin tag'in.
Nahotki ovoz bormayotgan bo'lsa. Yo'q, bo'lishi mumkin emas, chunki menda hali to'xtamaydigan video yozib olinyapti. Videoni ko'rib ulgurmaganlar, ya'ni qotib qolayotganlar. Video orqali ko'rib olishligi mumkin. To'xtamaymiz. Demak, fe'l bu harakatni bildiruvchi so'z va bunga inson biron bir ish-harakatni bajarishligi kerak. Yozmoq, o'qimoq, kulmoq, o'ynamoq, harakatlanmoq va hokazo hokazo narsani misol qilib keltirishligimiz mumkin. Ingliz tilida biz bu narsani word deb ataymiz. Inglizcha misol keltiraman. Masalan deylik, ingliz tilida, xo'p, biz o'tgan so'zlarni yozaylik. O'rganganmiz, masalan, learn degan so'zni. Learn o'zbekchada o'rganmoq degani. Yoki biz o'tganmiz take, olmoq tarzida. Mana shu so'zlarning barchasi ingliz tilida fe'l hisoblanadi. Fe'llarda ikki xil shakl bor, ya'ni son jihatdan kelishligiga ko'ra ular, ya'ni quyidagilar. Ekranga jadval chizamiz. Birinchisi birlik fe'llar. Keyingisi esa ko'plik fe'llar. Biz shu vaqtga qadar o'rgangan fe'llarimizning barchasi ko'plik fe'llar hisoblanadi. Masalan, o'sha so'zlar. Learn so'zi, o'rganmoq, fe'lning shakli ko'plik shaklda. Yoki give, bermoq, ko'plik fe'l, like, yoqtirmoq, ko'plik fe'l, love, yaxshi ko'rmoq. Bu ham ko'plik fe'l. Ya'ni o'rgangan barcha fe'llar ingliz tilida ko'plik fe'llar deb yuritiladi. Endi qanday? Endi ovozim boryaptimi? Bo'lishi mumkin emas ovoz bormayotgan holati. Qanday muammo zaring? Xo'p, aniq tiniq aytaylik-da, kimga boryapti, kimga bormayapti? Meni shu vaqtga qadar ovozim uzilib qolib ko'rinmagan holatlar bo'ldimi? Shu vaqtga qadar tiniq eshitildimi, yo'qmi? Kimdir rostini aytsin. Ya'ni boshidan beri hech kimga hech narsa deyilmadi. Avvalgilarichi? Boshidan boyagi yuqorida aytilgan qoidalar. Yo'q, menimcha muammo menda bo'lmasa kerak, hamma har xil eshitmaydi shekilda. Men cheklab qo'ymaganman ulanishlikni, hamma bemalol qo'shilishligi mumkin.
Xo'p bo'ladi, unda boshidan boshlay qolaman. Boshidan yana bir marta ekranni yoqayapman men. Ekran ko'rindimi hammada? Xo'p, yozuvlarni o'chiramiz, boshidan boshlayman. Texnik nosozlik bo'lgan bo'lishligi kerak. Boshladik. Demak, bugungi mavzuyimiz fe'llardagi birlik va ko'plik shakl. Avvalo biz fe'l nima ekanligini bilib olishligimiz kerak. O'zbek tilida tanishib olsak yaxshiroq bo'ladi. Fe'l bu harakatni bildiruvchi so'zlar. Deylik, o'zbek tilida yozmoq desak, inson harakat bajaradi. O'qimoq deganimizda ham kishi qandaydir bir harakatni amalga oshiradi. Yoki o'ynamoq. Bunda ham inson harakat bajaradi. Mana shu toifasidagi so'zlar ingliz tilida fe'l deyiladi. Buni inglizcha atamasi bor. Biz ingliz tilida fe'lni verb deb ataymiz. Ya'ni verb atamasi ingliz tilida o'zbek tiliga tarjima qilinganda fe'l ma'nosini beradi. Buni ingliz tilidagi misollar bilan ko'rib o'tamiz. Masalan, listen degani tinglamoq. Bu fe'l. Chunki ish harakat bajariladi. Yoki write yozmoq. Bunda ham ish harakat bajariladi. Bu ham fe'l hisoblanadi. Yoki play o'ynamoq degani. Bu ham fe'l hisoblanadi. Sababi bu yerda ish harakat bajarilmoqda. Va endi keladigan bo'lsak, ingliz tilida fe'llarni ikki xil shakli bor. Ya'ni ular birinchisi birlik, keyingisi esa ko'plik shakl. Ingliz tilida shu vaqtga qadar o'rgangan so'zlarimizning barchasi ko'plik fe'llar hisoblanadi. Masalan, o'shalar bor edi. Biz o'rganganmiz, masalan, xo'p. Have bor bo'lmoq degani. Ko'plik fe'l. Yoki de take olmoq. Learn o'rganmoq. Ushbu fe'llarning barchasi ko'plik fe'llar hisoblanadi. Va bu ko'plik fe'llardan biz birlik fe'llarni hosil qilamiz. Mana shu yergacha bitta umumiy so'rayman. Demakki, men ikki xil variantdagi so'zlar tashlayman. Siz mana shuni orasidan fe'l qaysi ekanligini ajratib ko'rsatib berishingiz kerak. Birinchi, o'zbek tilida yozaman. Ya'ni ikki xil variant berib va qaysi biri fe'l ekanligini aytishingiz kerak bo'ladi. Marhamat, izohlarimda yozib qoldirishingiz mumkin. Tovuq yoki termoq so'zidan qaysi biri fe'l? So'zni o'zini yozmasdan bir yoki ikki raqamni qo'yishingiz mumkin. Birinchi so'z bu tovuq, ikkinchi so'z esa termoq. Demakki, termoq fe'l. Yoki keyingisi. Birinchi so'z yashamoq, keyingi so'z esa yaxshi. Mana shundan fe'lni ayirib olishligimiz kerak. Raqam qo'ygan holatda yozishingiz mumkin, bu narsa ancha vaqtni qisqartiradi. Agar birinchisi ish harakat bajarayotgan bo'lsa, aniqki mavzuni tushunmagansiz.
Nima ko'ringani yo'q? Yashamoq va yaxshi so'zlaridan qaysi biri fe'l? Aniqlaymiz. Ish harakat bajarishligi kerak fe'l degan narsa, ya'ni harakat bajarilsin, kishini harakatini bajarganligini ifoda etsin. Tovuq masalan harakat bajarmaydi, u harakatlanayotgan jonzot bo'lishligi bilan bir bo'lsa ham. Yashamoq so'zi bilan yaxshida xo'p, yaxshi bu yerda harakat bajarmaydi, belgini bildirayapti. Fe'l birinchi so'z yashamoq fe'li. Xo'p, endi ingliz tilida qilamiz shu narsani. Birinchi so'z. Aytaylik, live so'zi va keyingisi car. Ikkala so'zdan qaysi biri fe'l? Fe'l avvalo harakat bajarishligi kerak. Harakat bajariladi deganda siz buyumlarni nazarda tutmang. Odam ham harakat bajaradi-ku, demak, fe'l ekan degan narsa xayolda bo'lmasin. Demakki, live bilan car so'zida live yashamoq degani, car esa mashina. To'g'ri javobi bu. Raqam qo'yamiz, raqam so'z yozib o'zingizni ovora qilmang. Birinchisi fe'l hisoblanadi. Demak, keyingi so'z, xo'p, deylik. Biz o'rganganmiz help so'zi bilan, deylik. Flower deymiz, help yordam bermoq degani, flower esa gul. Ikkala so'zdan qaysi biri fe'l? Demakki, birinchisi help so'zi yordam bermoq fe'l bo'ldi. 11-chi so'z yo'q, Amirbek, o'ylab yozamiz. Shu yergacha tushungan bo'lsak, endi yana davom etamiz. Demakki, fe'lda deylik, keyingi savol, fe'lda son jihatdan necha xil fe'l bor? Savolni yozdik, marhamat. Fe'lda son jihatdan necha xil fe'l bor? Son jihatdan fe'llarning turi. Demakki, shu yergacha tushuncha yaxshi, ikki xil fe'l bor deyishdi. Birlik va ko'plik. Javoblar to'g'ri, demak shu yergacha tushunganmiz. Va keyingi savol. Masalan deylik, men so'z yozib qoldiraman, biron bir so'z, o'shani birlik yoki ko'plikligini ayirib berishingiz kerak menga. Masalan deylik, xo'p. Open so'zi ochmoq degani. Bu fe'lning qaysi shakli? Birlikmi, ko'plikmi? Birlik bo'lsa bir qo'ying, ko'plik bo'lsa ikki qo'ying. Izohlarda. Shu yerga tushunmagan ekamiz, qaytaraman endi. Qoida bo'ylab takrorlaymiz. Ekranga hamma qarasin. Ekranga hamma qarasin. Mana bu open deb darsda yozamizga asosan. Open chiziqcha ochmoq deb yozaman, masalan doskada yozsam. Take chiziqcha olmoq. Learn chiziqcha o'rganmoq deb doskada yozayotgan so'zlarim borki, masalan, oxiri moq bilan tugaydigan harakat bildirayotgan so'zlar. Mana shu narsalarning hammasi ingliz tilida ko'plik fe'l deb yuritiladi. Ko'plik fe'l. Demakki, biz darsda shu oxirini moq bilan tugatayotgan jamiki so'zlarimiz ko'plik fe'l deb yuritiladi. Yana bir bor aytaman. Doskada yoziladigan, oxiri moq bilan tugaydigan tarjimalardagi fe'llar ko'plik fe'llar. Ya'ni harakatni bildiradigan umumiy so'zlar bu ko'plik fe'llar. Har doim ko'plik fe'l deyilar. Bular birlik shaklda emas deb o'ylanadi. Masalan, deylik, yana boshqa bir so'z. Deylik, write so'zi bu yozmoq. Qaysi shaklda? Ko'plik shaklda.
Uni birlik deb ayta olmaymiz. Endi yana bir bor sınab ko'raman. Birlik fe'liga hali o'tamiz. Men birinchi ko'plik degan narsasini tushuntirib olay. O'tilayotgan barcha fe'llar bu ko'plik fe'llar. Har doim yodda tursin. Masalan, deylik, drive degan so'z bor. Tarjimasi haydamoq degani. Fe'lda qaysi bir shaklga to'g'ri keladi? Birlikmi, ko'plikmi? Birlik bo'lsa bir qo'ying, ko'plik bo'lsa ikki raqamini qo'ying. Demak, bu safar tushunganga o'xshaymiz. Demak, yana bir bor takrorlayman. Doskada yozilayotgan hamma shakldagi fe'llar bu ko'plik fe'llar hisoblanadi. Birlik emas. Menimcha Munavvar Suvanov bu Nurmuhammad bo'lishligi kerak. Ya'ni drive fe'li haydamoq shaklida bu ko'plik fe'l hisoblanadi. Ya'ni oxirdagi moq tarjimasi ko'plikka yuradi. Yoki boshqa so'zni olamiz. Deylik, teach bu ingliz tilida o'rgatmoq degani. Bu qaysi shakldagi fe'l, birlikmi yoki ko'plik? Yozib qoldiramiz. Birlikning belgisi 1, ko'plikniki esa 2. Abbosjon, bu bir bo'lishi mumkin emas, chunki sizga aytdim, oxiri moq bilan tarjima berilayotgan fe'llar, ya'ni hech qanday bir qo'shimchasi yo'qlar, hammasi ko'plik fe'l hisoblanadi. Demak ki tushundik. Endi yana bir marta takrorlayman. Ekranga qaraymiz. Qoida qismi davom ettiramiz. Mana shu yergacha yozib olgan bo'lsak yaxshi. Qaraymiz. Teach o'rgatmoq bu ko'plik fe'l. Chunki lug'at shaklida o'rganadigan fe'llarimizning barchasi ko'plik shakl va lug'at kitobda kelayotgan har bitta so'z ham ko'plik fe'l hisoblanadi. Masalan, o'sha lug'at kitoblarini yozib qo'yilgan, deylik, team bo'lib ko'rinmoq ko'plik fe'l yoki feel his qilmoq ko'plik fe'l, fit mos tushmoq ko'plik fe'l. Lug'atdagi shakl har doim ko'plik fe'l hisoblanadi. Endigi qoidasi bor. Ko'plik fe'ldan deylik, tekin yozayapman men, birlik fe'lni hosil qilinadi, ya'ni ko'plik fe'ldan birlik fe'l hosil qilinadi. Demakki, ingliz tilida birlik fe'llar har doim ko'plik fe'ldan yasaladi. Ular ya'ni qaysi qo'shimcha bilan e'tibor qiling. Agar men fe'lga mana bu s qo'shimchasini qo'shsam, bu birlik fe'lning belgisi bo'ladi. Birlik fe'lning belgisi. Masalan qaraymiz. Xo'p. Listen asl shakl lug'at shakl bo'lganligi uchun bu ko'plik fe'l. Agar men shu listen so'ziga s qo'shsam, endi mana bu s qo'shimchasini qo'shdim. Hozir rangini ayirib ko'rsataman. Rangini qizilga bo'yaymiz. S qo'shimchasini borligi sabab bu birlik fe'l. Yana bir marta takrorlayman. Lug'at shaklida kelgan fe'llarning barchasi bu ko'plik fe'l bo'lsa, fe'lning oxiriga shunchaki s qo'shimchasini qo'shishligimiz birlik fe'lni hosil qiladi. Yana boshidan bir marta, agar fe'lning o'zi tursa, u ko'plik fe'l. Masalan, join qo'shilmoq degani. Agar men shu join so'ziga birgina sini qo'shsam, u ko'plik fe'lga yuradi. Adashdik, birlik fe'lga yuradi. S
ta qo'shimchasining borligi evaziga. Ya'ni kim ingliz tilida fe'lning asl shakli ko'plik shakl bo'lsa, birlik shakliga aylantirishligim uchun men unga shunchaki s qo'shimchasini qo'shib qo'yaman xolos. Endi sinov bajaramiz. Men shu izoh bo'limiga kommentariya tarzida fe'llarni yozaman. Siz birlik yoki ko'plikligini ajratib berishligingiz kerak. Birlikning belgisi bir bel soni deylik, ko'plikniki 2 deb qo'yamiz. Masalan deylik. Xo'p. Post so'zi. Post qo'ymoq degani bu birlik fe'lmi yoki ko'plik fe'l izohlarga qaraymiz. Birlik fe'l bo'lsa bir raqami, ko'plik fe'l bo'lsa esa 2 raqamini qo'yamiz. Abbosjon da yana bir marta tushunmovchilik. Abbosjon, diqqat bilan eshiting. Agar fe'lni oxirida, so'zni oxirida, ya'ni s qo'shimchasini ko'rsangiz, har doim u birlik fe'l bo'ladi. Sining borligi har doim birlik fe'lga ishora. Ya'ni birlik fe'lning belgisi, alomati bu s harfi. Abbosjon, javobni qaytadan yuboring. Demak ki tushungan ko'rinasiz. Keyingisi. Breathe so'zi nafas olmoq degani. Buni ko'ramiz. Breathe birlikmi, ko'plikmi? Birlik bo'lsa 1, ko'plik bo'lsa 2 raqamini qo'yamiz. Xo'p, demak javoblar yaxshi. Va nihoyat Abbosjon tushundi. Salimjon, iltimos bir marta yozing, bir martalikda ko'raman. Ovozim endi yaxshi boryaptimi? Bir xabar yozingizlar chiqani. Uzilish bo'lmadimi yoki to'xtab qolish, qotish? Ha, demak, yuqorida mendan yoki menimcha mendan texnik nosozlik o'tdi. Demak, yaxshi. Yana bir marta ekranga qaraymiz, umumiy bitta takrorlaymiz va yana davom ettiramiz qoidani. Yana bir marta ekranga qaraymiz, qoidani davom ettiramiz. Hozircha tushuncha yaxshi. Xo'p. Masalan deylik, xo'p, ingliz tilida biron bir so'z aytingda menga negadir so'z kelmayapti, harakatga doir so'z. Men o'ylayotgan fe'llar qiyin bo'lib ketyaptimi yoki? O'zbekcha biron bir harakatni bildirayotgan so'z aytaylikda. Yozmoq deyil masalan. Write. Yozmoq. Ekrandan ko'zimiz uzilmasin. Ha, yaxshi, demak, o'qimoq va yugurmoq so'zlari ancha qo'l keladi. Write yozmoq qo'shimchasi yo'q va fe'lning o'zi lug'at shaklida bu ko'plik fe'l. Men endi mana shu write so'ziga shunchaki s qo'shimchasini qo'shaman. Ushbu holatda bu birlik fe'lga yuradi. Demak, lug'at shakl bu ko'plik shakl, fe'lga s qo'shilgan shakl bu birlik shakl. Yoki o'sha run so'zi bu lug'at shakl, ko'plik shakl, runga s qo'shilgani esa bu birlik shakl. Endi shuni imloviy qoidalari bor qo'shilishligini. Deylik, so'zning oxiri biz ona tilida o'tganmizmi? Masalan, undosh harflar nima, unli harflar nima? Menimcha ona tili darsliklarida o'tgan bo'lishlaringiz kerak.
Shuning uchun ham doim aytaman, o'zbek tilini bilishlik kerakki, ingliz tiliga kelganda qoida qismiga tushuntirib o'tirishlikka imkon qolmasin tarzida. Demak, o'tilgan ekan unli va undosh harflar. Undosh harf bilan mana bu y harfi birga kelsa, bunda biz y harfini y'ga o'zgartiramiz va s degan qo'shimchani qo'shamiz. Ya'ni ekranga diqqat bilan qaraymiz. Masalan, deylik, study degan so'z. Bu yerda d harfi undosh harf, d harfi undosh harf, men y harfini i harfiga o'zgartiraman. Natijada hosil bo'ladi mana bu so'z. Stadiyadagi yeni ega almashtirdim. Xo'p, endi aytaman, oxirida esa men mana bu s-ni qo'shaman. Ya'ni fe'lni birlikka aylantiray. Mana e'tibor berayotgan bo'lsangizlar, stadiyadagi xo'p, yeni olib tashlayman, i yozaman va s qo'shaman. Yoki deylik, xo'p, study yana qaysi so'zlar bor edi, y bilan tugaydigan. Boshqa biron bir so'zni olaylik, fe'l ma'nosini bermasa ham, lady degan so'z bor. Oxiri y bilan tugayapti. Men buni avval yesini tushiraman. Keyin yana e'ga aylantiraman. Keyin men y'dan e'ga aylantirgach s'ni qo'shaman. Bu so'zi xato bu yerda, chunki bu boshqa qoida. Agar shuning, ya'ni buning aksi bo'lsa, buni siz shart emas, shu yergacha bitta takrorlash qilamiz. Men ekranga so'zlar yozaman. Demak, undosh harfdan keyin y harfi kelishiga inglizcha so'z yozaman, ekranga qaraymiz. Birinchi so'zni boshladik. Mana shuni birlik shakliga aylantirishligimiz kerak. Fly bu uchmoq degani. Uchmoq so'zini birlik shakliga aylantirib yozamiz. Marhamat, izohlar bo'limida. Flyni birlik shakliga o'zgartiramiz. Raqam qo'yilmaydi, bu yerda yoziladi. Ya'ni y ni olib tashlab i qo'yamiz, keyin s qo'shamiz. Iltimos, talaffuz shaklida emas, yozilish qoidasiga ko'ra yozing. Bu yerda imloviy jihatiga e'tibor qaratyapmiz, chunki testlar yozma shaklda bo'ladi. Demak, tagidan to'g'ri javobini men yozib qo'yaman, sizlar yozib bo'lganlaringizdan keyin. Javoblar kelaversin, oxirida birdan hozir o'zimni javobini yozaman. Tekshirib olasiz to'g'ridan to'g'ri. Xo'p, demak, men o'zimni javobini yozdim. Xafa bo'lmaymiz, ulgurmay qolganlar. Chunki vaqtimiz chegaralangan. Hali 4-sinf sinflarimizda matematika darsi bor, o'shangacha ulgurishligimiz kerak. Yo'qsa darsdan qolgani qolib ketadi ular uchun. Men javobini yozdim, mana fly tarzida yozganlarga
Doğru, barakalloh. Keyingi sözni yozaman men, ikkinchi bir namuna. Spy degan so'z bor. Bu ayg'oqchilik qilmoq degani. Buni birlik shakliga aylantiramiz. Ko'plik formadan. Demek bu sefer cevaplar yaxşı. Cameroncan da cevap hata ketdi. Samandar da hata ketdi. Men javobimni yozaman. Xo'p, Bobojon, Nurmuhammad va yana bir kishi yozib bo'lsin. Umida xonim yozyapti ekan, tezlashamiz. Va men javobimni yubordim. Mana shu tarzda yozganlarniki to'g'ri. Endi ekranga qaraymiz. Bilek sizlerge aytildi. Undosh plus y harfi bo'lsa bu holatda hosil bo'ladi es dedik. Lekin degan joyi bor buni. Siz mana bu unli degan shakliga e'tibor bermasligingiz kerak. Masalan, agar unli yozuv xato ketib qoldi. Unli harfga harf bilan y harfi kelsa o'zgarmaydi. Masalan, qarang. Play so'zi. Buni ko'p birlikka aylantiring desam, shunchaki play sini qo'shib qo'yasiz. Bu yerda o'zgarish bo'lmaydi. Bunda mana bu tarzda play deb yozishlik xato hisoblanadi. Xato deb ustiga chizib qo'yamiz. Bu tarzda yozishlik mutlaqo xato. Bu narsa ingliz tili qoidalariga umuman to'g'ri kelmaydi. Yoki masalan deylik, to'y degan so'z, unli harf bor, y'dan oldin, buni ko'plik birlik shakli fe'l emas, ingliz tili so'zlari agar ko'rgan bo'lsangiz to'g'ri kelmaydi aslida, lekin shunchaki misol tarzida yozyapman men. To'y shakliga o'zgara, buni to'es tarzida yozmayman. Va keyingi qoida, xo'p. Ha, keyingi qoida kerak albatta, bir narsa esdan chiqibdi. Keyingi oxirgi qoidamiz, undan keyingi qoidalar kerak emas, ular ancha murakkablashib ketadi. Biz asosan Prezident maktabi A1, A2 darajada bilsak yetadi qoidalarni. Demak, so'zning oxiri ch harfi bilan, ch harfi bilan, x harfi bilan, o harfi bilan, s harfi bilan, ikkita s harfi bilan tugasa bu holatda bularni ortidan s qo'shiladi har doim o'zgarishsiz. Masalan, brush degan so'z bor. Bu ko'plik shakl bo'lsa, buni birlik shakli chini borligini hisobidan s shaklida yoziladi. Brushes tarzida ko'plik o'zgartiriladi. Yoki birlik o'zgartiriladi, adashdik. Hech ko'plik shakl İçten men birlik yasamoqchi bo'lsam, men buni pitches tarzida birlik shakliga o'zgartiraman. H'ga misol teach o'rgatmoq degani H'ga box deylik, box tushmoq degani, ya'ni mushtlashmoq bo'ladimi bizning tilda? Buni birlikka aylantirsak, boxes tarzida s qo'shaman. O bilan tugagan so'zga go so'zi bor, bormoq degani, bunga s qo'shib qo'yaman. Gas bo'ladi.
S şeklinde kelganligiga esa bu fe'lni bildirmaydi, shunchaki misol bas degan so'z buni birlik shakliga aylantirsam men deylik agar fe'l bo'lganda basis tarzida yozishligim kerak bo'ladi. Hokazo hokazo shu tariqa o'zgartiriladi. Demak, so'zning oxiri sh bilan, k bilan, h bilan, o bilan, s bilan, ikkita s bilan tugasa, uning oxiriga har doim s qo'shamiz. Shu yergacha bo'lgan qoidalar bir boshdan bitta takrorlaymiz. Demak, fe'llarning lug'at shakli bu ko'plik shakl har doim va birlik shakl ko'plik shakldan hosil bo'ladi. Oddiy holatda shunchaki s qo'shiladi. Agar undosh bo'lsa, undoshdan keyin y harfining borligini evaziga buning shakli s tarziga o'zgartiriladi, y tushirib qoldirilib. So'zning oxiri sh, ch, x, o, s degan so'zlar bo'lsa, har doim s qo'shib qo'yamiz, xolos. Brushes misol bunga. Endi men har xil, har turlicha fe'llarni yozaman, siz shuni birlik shaklga aylantirib berishligingiz kerak. Buni aynan qanday, qaysi fe'l ekanligini tarjimalari shart emas, siz shunchaki uni birlik shakliga o'zgartirsangiz bo'lgani. Endi sinov tariqasida boshlaymiz. Men ekranga yozib boshlayman. Birinchi so'z gather. To'plamoq degani. Buni birlik shakliga aylantiramiz. Marhamat. Gezerni birlik shakli. Bu yerda raqam yozilmaydi. Ketma-ket yozilayotgan fe'llarga javoblarni kiritib ketavering. Oxirida umumiy bitta javobni o'zim aytaman. Demak, oxirgisini ham qoldirib bo'ldim. Shundan keyin javoblarni aytaman. 3 daqiqa vaqt hammaga javobni yozib olishlik uchun. Bir qancha so'zlar tashladim. Mana shu bir ko'plik shakldagi fe'llarning barchasini birlik shakliga o'zgartirishimiz kerak. Javobini hammasini umumiy tarzda aytaman, muammo bo'lmaydi. Bu sinov tariqasida berilyapti. Birdan gezer so'zidan boshlayman aytishlikda. Amirov bobojon uchun, bobojon uchun bu javob.
Agar telefonda yozishlik imkoniyati bo'lmasa, daftarga yozib, rasmga tushirib tashlashlik ham mumkin. Bu safargi qo'yilgan xatoga kelasi safar yo'l qo'yilmaydi. Ya'ni javoblarni avval daftarga yozib, rasmga tushirib tashlanayotgan qilamiz bundan buyog'iga. Izohli bo'limiga yozilmayotgan qilamiz. Dörtler için Halime Abrarcan Ustaz dersi başlanadı. Ders başlanışlığımdan özüm haber veremem birden. Vaqt nihoyasiga yetdi, shu joyda to'xtatmasak bo'lmaydi, chunki vaqtimiz chegaralangan. Matematika darsi boshlanishligidan oldin tugatishligimiz kerak. Demek cevaplarını yazıp başlarım. Her kim teşhirim olsun. Ya ki bir mavur kuru veremem. Gezer sözüden başlayalımız. Ayçilikle. Gezer'de hemmede doğru cevap var. Hataları yok. Demek tergeden özüm yazıp koyamam cevabını. Doğru cevap gezer'si oladı. Keyin play sözüye gelsek. Bitta Bezojon hata cevap yazgan. Qolgan hemmede doğru. Ünlü var bolsa özgermeydi deydik. Umarjon'da ham xuddi shu xato ketgan. Plays bo'ladi javobi. Join'da. S qo'shilmaydi. N bilan tugagan joyi deb aytmadik biz qoidada. N degan qoida ham aytilmadi. To'g'ri javob sini o'zi bo'ladi shunchaki. Joins. Take so'ziga kelsak. Hammada to'g'ri javob bor. O'zgarishsiz qolgan javob xato. Charos Abdurahmonova xato yozibdi. Text bo'ladi javobi. Do'ga kelsak, barchada to'g'ri javob bor. Shu siz ham o'zimizni javobimizni yozib qo'yamiz. Meniki xato ketib qoldi, to'g'ri deyman hozir. Das. Ha, have'ga kelganda hamma ikkichi ekan, hammaniki xato. Have'nikini million marta aytganmiz, bu has bo'ladi. Eslab qolish kerak edi. Have'da bormi? Da bor bo'lmoq degani. Da bor deganasi uni shiki has bo'ladi, ya'ni u ham da bor degan ma'noni bildiradi. Have degan shakl esa yo'q. Hammaga 0 ball. Burden so'ziga kelsak, hammada to'g'ri javob bor. Faqat Aziza Hamidova xato yozib qo'yibdi. Burns bo'ladi. Catch so'ziga kelsak, oxirgi harf ch bilan tugagani uchun s qo'shiladi. Demak, deyarli to'g'ri javoblar oxiri catches bilan tugaydi. Finish bilan tugaganligi uchun hammada to'g'ri javob bor, xato kamchilik yo'q, demak finishes. Miss oxiri s bilan tugaganligi uchun misses bo'ladi. Tarjimasi sog'inmoq degani. Tarjimalar hozirga shart emas, lekin bo'sh. Hammada to'g'ri javob sh bilan tugaganligi uchun it degan so'z. Xo'p, javoblar hammada to'g'ri. Its bo'ladi. Club. Club ham hammada to'g'ri javob, clubs bo'lishi kerak. Keyingi make so'zini ko'ramiz. Makes hammada to'g'ri, demak, birlik shakliga to'g'ri o'zgartirilgan. Leave. Lives ham shunday. Hop, javoblarni ketma-ket yozib ketyapmiz. Reachga keldik. Reaches. Demakki, hamma yaxshi tushungan deb o'ylayman men. Dressga keldik. Oxiri ikkita s bilan tugayapti. Ko'pligi birlik shakli dresses bo'ladi. Va oxirgi so'z pass. Passes. Demak, javoblar 95% holatda to'g'ri berilgan.
u qay holatda birlik yoki qay holatda ko'plik shaklini qo'llanishligi kelasi safarga bo'ladi. Bugungi dars faqat shu fe'lni birlik va ko'plik shaklini ayirib oladigan darajada bilsak bo'lgani. Kelasi safar buni yana davom ettiramiz. Endi shu joyga yetganda bitta narsani aytayin. Bugungi asosiy mavzu shu fe'lni birlik bilan ko'plik shaklida ekanligini ajrata bilishlik va ko'plikdan birlikni hosil qilishni usullari edi. Bor yo'q qoidasi shu mavzuga deylik tushundikmi deb so'raylik qani. Ya'ni birlik bilan ko'plikda farqiga borsak bo'lgani bugungi olishimiz kerak bo'lgan narsa. Uni gapda ishlatilishini kelgusi safarda ko'ramiz. Qayerda, qanday ishlatiladi, nimaga ishlatiladi? Demak, hamma tushungan. Salimjon, bir marta yozing. Va yana bir gap, mavzularga ketma-ketlikda tartib bo'yicha qatnashing, chunki bir mavzu ikkinchi bir mavzuni to'ldiradi, ya'ni biri keyingisining davomi. Biridan qolsangiz, qolganlariga qatnashishning foydasi yo'q va tushunmaysiz. Chunki bitta narsadan tushunmovchilik bo'lsa, qolgan mavzularni tushunishlik juda katta muammo keltirib chiqaradi. Chunki bugungi mavzumizga kelgusi darsdagi, undan keyingilar bir-biriga juda bog'liq mavzular. Hali olmoslar bilan endi birlik ko'plik fe'llarini bog'lanayotgan mavzumiz keladi. Uchinchi mavzu bu. Testda juda ham ko'p ishlatiladi. Aynan shu mavzuni tanlaganimiz sababi ham shu prezident maktabini tushiradigan testlar asosan mana shu mavzular ketma-ketligida bo'ladi asosan. Ha, 4. sınıflarımız çıkıp geçişliği mümkün. Matematik dersi boşlandı onlarga. Hop, en ahırgı bir etken dersimiz kimde? Kanday? Saval var. Merhamet, savallarga gitmek yedi. Birma bir cevap veremen. 4. sınıflarga cevap çıkıp geçişliği mümkün. İzahta yazıp kaldıramız savallarını. Avazge ruhsat vermeyim ben. Men shu joyga yetganda yo'q video yoriq turaversa o'chirmaymiz. Kanalni kommentariya bo'limida savol yozib qoldirishlik mumkin. Bemalol istagan savolingizga javob beraman. Agar ota-onalar bo'layotgan bo'lsa, farzandining o'qishi haqida bemalol so'rashligi mumkin, shu joyda aytib o'tib ketishligi mumkin. Vaqtim bor. Yo'q, boshida biroz muammo bo'ldi, o'zim ham ko'rdim. Videosini tashlab beraman, bir kun yoniq turadi, bir kundan keyin o'chirib tashlayman videoni. Ya'ni qayta ko'rib tushunib olishlik uchun. Va kech kirganlarga ham shu narsa, ya'ni videoni tashlab beraman, bir kundan keyin o'chirib tashlayman. Xo'p, demak. Sınıfta o'tiladimi debdi. Bobojon 2-sinf sınıf bu mavzular asli 4-sinf sınıfga o'tganda o'tiladi. Men nega bu narsalarni aytyapman? 4-sinf sınıfga chiqquncha yana ham ko'proq narsani o'rgansin deb. Mavzu darajasiga kelsak, bu mavzular asosan 4-sinf sınıftan boshlab o'tiladi. 2-sinf sınıflarga o'tilmaydi. Keyingi berilgan so'zlarni ko'rmay qolishlikda muammo yo'q, hech nima qilmaydi. Videosini tashlab beraman albatta. Fe'llarni birlik ko'plikka ajratganimiz kelgusi mavzumizga aloqador. Asli to'g'ri, tarjimasi bir xil. Ikkalasini ham tarjimada hech qanaqa farqi yo'q. Faqat farqi so'zlar bilan birga ishlatilishligida bo'ladi. Buni kelgusi dars davom ettiramiz nimaga ekanligini. Videoni tashlab beraman va bir kun yoniq turadi, ertangi kechga shu vaqtgacha.
Savollar bo'lsa marhamat eshitaman. Agar savollaringiz bo'lmasa, bemalol chiqib ketishingiz mumkin. Ortiqcha vaqtingizni olmayin behuda gaplar bilan. O'chirmayin desam, lekin bir narsa bo'ladi-da, ya'ni qadri yo'qoladi ancha. Men keyinchaligan vaqtim bo'ladi-ku, bemalol deb turin. Darsga bo'lgan munosabat, ya'ni darsning qadri degan narsalar biroz tushib ketishligi mumkin. Shuning uchun qadrliroq bo'lsin, o'chirib tashlasa darsdan qolib ketaman degan hissiyot odamni mas'uliyatga undaydi. Shu sababdan shunday qilmasam bo'lmaydi-da. Maktabda aytdim-ku tushuntirishlikda. 2-sinflarga bu mavzu tushuntirilmaydi. 4-sinf bo'lgandagina o'tiladi. 4-sinfgacha bo'lgan yoshdagi o'quvchilarga bunday qoidalar tushuntirib berilmaydi. Ularga men asosan shu tarjima qilish usullarini o'rgataman ungacha. Arab tilidan onlayn dars. Arab tilidan hozircha onlayn darslarni har qiyin masala men uchun vaqt masalasi ayniqsa. Asosiy 2-sinflarga kelsak, asosan ularga darsda men faqat so'z yodlatish, tarjima qilish usulini o'rgatyapman. Qoidalarga to'xtalmaymiz. Buni o'zini metodikasi bor, usuli bor. Qoidalarga kelishlikni. Ular bilan asosan shu asosan tarjima bilan ishlanadi-da. Bu qoida darslar 4-sinflar uchun edi. Men qolgan yoshdagi o'quvchilar ham muassiba bo'lib qolmasin deb ularni ham qo'shishlikka qaror qilganman aslida. Bu 4-sinflar uchun mo'ljallangan, ya'ni prezident maktabiga kirishda kerak bo'ladigan asosiy grammatik mavzular ketilyapti. Qiyinroq bo'lsa, tushunmovchiliklar bo'layotgan bo'lsa, buni kelgusi yillarda yana ham batafsilroq o'rganib olishlik mumkin. Men bu narsani har yili amalga oshiraman baribir. 3-sinf bo'lsa, 4-sinf bo'lsa, ya'ni doimiy takrorlash bo'ladi. O'rgana olmay qolgan taqdirda ham vaqt o'tgan sayin o'rganish imkoniyati mavjud bo'ladi ularda. Ya'ni o'rganmay qoladi degan narsasi bo'lmaydi. Bu mavzular, bu berilayotgan so'zlarning barchasi imtihon uchun alohida saralangan, imtihonga kerak bo'layotgan mavzular va so'zlar, matnlar terib chiqilgan. Buning uchun aynan shu soha bo'yicha o'quvchilar tayyorlab ketilyapti. Biz maktab dasturini umuman maktabda ishlatmaymiz deyarli. Faqat shu mavzusi sanasi yoziladi xolos. Lekin asosiy bor e'tibor shu prezident maktabiga kirish uchun qaratilgan. U profilga birozdan keyin yozib yuborsam bo'ladimi? Testda tushmaydimi bular deyilibdi. Bu mavzular testda juda ham kerak bo'ladi. Aytdim-ku yuqorida matnlari ham, grammatik qoidalari ham prezident maktabi darajasida shu testga tayyorlov tarzida shakllantirib chiqilgan hammasi. Bo'ldi, gap yo'q, yozib qo'yaman. Menga raqam tashlab qo'ying, mana shu yerga o'sha accounting raqamini. Bizni matnlarimiz ham qanday tartibda darsdagi matnlarga keladigan bo'lsa, mana bunday tuzilgan matnlar. Masalan, bola boshidan 10 ta so'zni o'rgansa, o'sha 10 ta so'z keyin 20 ta, 30 ta bo'lib ko'paygan taqdirda ham doimiy takror ishlatilaveradi. Va bu takror ishlatilavergani natijasi baribir yodlamagan holatda ham 10 marta, 15 marta matnni ichida ko'rsa, avtomatik mana shu lug'at bazasi o'zida shakllanadi. Ya'ni miyasida singib qoladi. Masalan, hozir bolalar aytishadi:
Yuni yana yozyapsizmi? Livni yana yozyapsizmi? Buni yozganmizku, yodlaganmizku degan savollar bo'ladi. Men doimiy lug'at yodida turishligi uchun shu narsaga e'tibor qarataman. Tanlayotgan kitoblarimiz asosan shular bo'yicha. Masalan, o'sha kitobni tugatsa 500 ta lug'ati bo'ladi va kitob boshidan oxirigacha shu 500 ta so'zdan tuzib chiqilgan bo'ladi. Ya'ni undan oshmaydi ham, kamaymaydi ham. Asta-sekin shu 500 ta, 1000 ta, 2000 ta tarzi ko'payib boraveradi. Bu narsa eslab qolish uchun ancha qo'l keladi. Qoida darslarida ham aynan mana shu o'tirgan matnlar asosidagi tuzilayotgan gaplar doirasi sonlari bolani o'rganishi ancha oson bo'ladi. Xo'p, ikkinchi savol arab tili hammaga xat har xil o'rgatilyapti, alfabet ikkinchi sinflarga deyilibdi. Shunday, ikkinchi sinflar bilan arab tilida har biri bilan individual darslashyapmiz, chunki harflari biroz tushunishlikka qiyin va bolani agar bilsangiz IQ darajasi bor. Mana shu IQ darajasiga ko'ra hammaniki har xilligi hisobidan umumiy tarzda o'tib bo'lmaydi. Agar biz 3-charxga kelsak, bir o'quvchi qolganini tushunmasa, juda katta bo'shliq kelib chiqmasligi uchun har biri bilan alohida tushuncha shakllanguniga qadar ishlaymiz. Keyinchalik esa birlashtirib yuboramiz hammasini umumiy qilib. Maktabdagi haftalik testlarga keladigan bo'lsak, grammatika testlarimiz onlayn formatda o'tkaziladi. Matnli testlarimizda esa maktabni ichida olamiz, chunki men bolalarga ham titulda belgilashlik javoblarni titulga kiritishlikda sekin-asta o'rgatib borishligim kerak. Uni onlayn formatda qoldirsa yaxshi, u ham yomon emas. Faqat har xil turdagi testlarni ishlashlikda shakllantirishim kerak. Bolalar masalan endi onlayn testga tushundi, qanday bo'lishligi, qay tartibda bo'lishligiga endi mana shuni maktab sharoitida ularga titul degan narsani o'rgatib olishlik uchun maktabda haftasiga bir martadan test tashkillashtiradigan degan bo'ldik. Onlayn test sinflarda bo'lsa yaxshi haqqoniy bo'ladi, chunki bola o'zi harakat qila bo'lmasa hozir ulgurmaydi deb bizlar yozib berishimiz mumkin va boshqa. Bu aynan shunday narsa, ha. Onlayn testlarda yuqorida aytganimdek grammatika testlarini onlayn olamiz, matnli testlar maktabda olamiz. Har ikki tomonlama bolaga ishlashlik, ya'ni testni bajarishlik o'rgatiladi, o'rganilgan mavzularga asosan. Ha, bu grammatika testlariniki shu hafta yashama bo'ladi. Dars kuni esa matnli testlarni, lug'atlarni olamiz asosan. Yana qandaydir bir savollar bo'lsa yoki qayerdadir javob bermay ketgan bo'lsa menga eslating, ko'rmay qolgan bo'lishligim mumkin. Agar boshqa savollar bo'lmasa, chatni o'chirmoqchiman. Bu haqda unday bo'lsa, savollar yo'q bo'lsa, men chatni yopaman. Videosini esa hozir tashlab beraman sizlarga. Qayta ko'rib, o'zlashtirib olishlik uchun.